Ke, Asal bakam, ke. Voy, san. Ey, amsa uni urmang, mehmon u, mehmon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani, kiring, qani mehmon. Endi jiyan, mana sen normalniy bachaga o'xshayapsan. Soching o'sgan emas, usti boshing normalniy. Nimaga bizni bacha bunaqa? Magic o'zi yaxshi joy. Ну, tashqarida tik bolalar bordi, o'shani tarbiya olib qo'ygan bolangiz. Ana, hamsa, ana, Magic dedi. Mana sani gapirishing normalda, jiyan. Nimaga mani bacham bunaqa gapiradi? Gapir, gapir bitta. Nimani gapirtiryapsizlar, jani? Mana, ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Toshkentda hech kim adasiga unaqa gapirmaydi, aka. Bu endi qanaqadir videolarni ko'rib, qabristonskiy lardan tarbiya oldi-da. Ana, hamsa, ana, qabristonskiy larga qo'shilar o'g'ling. O'g'lingiz suyagini abdini, go'shtini abdini qilaman. Beraki. Mana qara jiyan, sana mana unaqa beqiliq raqslardan qilib bilasanmi, o'ynay bilasanmi? Aka,